Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, gruppa ahli. Mana sovliqimiz zot yo'nalishida toza sifat sovliqlarimiz, jonivor soni 20 bosh. Mana to'q bo'g'oz sovliqlar jonivor. Mana po'stirmalar benuqson jonivor. Dashti moli, tengi toza, ukol dori darmoni bo'lgan. Qo'ylar birinchi, ikkinchi va uchinchi qornim ozroq bor. Mana qo'y самый главный sifat qo'y. Mana qo'chqorimiz ham bor, ichida yuribdi. Jonivor qo'ylarimiz to'q bo'g'oz. Mana iloji boricha videoda yorib berishga harakat qilyapmiz. Lekin qo'y mana jonivor sifat narsa. Mana hammasi yosh qo'y. Qari qo'y emas jonivor. Narxi 7 million 800 ming so'mdan 20 bosh bir joyda. Mana qo'y to'qli, ikki tish. Jonivor chetdagi mana sovliq. Mana shu sovliqlarni narxi, o'zini narxi 1000 dollar. Optim narxiga 7 million 800 ming so'mdan. Uni buni ichida o'zi yomon qo'y yo'q. Mana. Mana jonivor qari qo'y ham yo'q mana. O'ta kvadrat, o'ta juvon qo'ylar mana misol. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz bor. Qo'ylar jonivor самый главный sifat qo'y, suyagi baquvvat, o'ta juvon. Mana. Ozroq xayri bor. Mana shu qo'yimiz tussoq. Jonivor, mana qo'chqor.